Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni choyshablar umrni uzaytiradi mavzusi bilan tanishtiraman. Odam o'rtacha hisoblaganda bir kecha kunduzda 8-9 soat uxlashi kerak. Insonning uzoq umr ko'rishida uyqu va oromning ahamiyati katta. Uyquning to'laqonli bo'lishida toza choyshablar muhim o'rin tutadi. Uxlash oldidan o'rin ko'rpalarga oppoq choyshablar, yostiqlarga jildlar kiydirsangiz, yanada orombaxsh hordiq chiqarasiz. Bunda mikroblardan xoli, ozoda muhit sizni go'yo allalaganday bo'ladi. A'zoi badaningiz miriqib dam oladi. Ammo choyshablarni har haftada yuvib, dazmollab turish kerak. Shunda ular sizni ko'p vaqtgacha turli mikroblardan himoya qiladi. Demak, o'rin ko'rpalarga choyshab kiydirib foydalanish shaxsiy gigiyenaning muhim shartlaridan biridir. Biroq, qishloq joylaridagi ayrim bekalar buni unutib qo'yadilar. O'z farzandlarining yotadigan o'rin ko'rpalari ozodaligiga befarqlik bilan qarashadi. Ba'zilar yangi tikilgan yostiq va ko'rpalarni choyshabsiz ham ishlatsa bo'ladi deb o'ylashadi. Bu noto'g'ri fikr. Negaki, to'shak va ko'rpa tikiladigan gazlamalarga bizning maishiy turmushimizda foydalanish uchun ketib kelguncha turli tarzda kimyoviy va boshqa ta'sirlar yordamida ishlov beriladi. Paxta esa chang va g'uborlarni o'ziga tez singdirib oladi. Biz boshimiz ostiga qo'yib uxlaydigan yostiqlarning ichi yumshoq va mayin bo'lishi uchun tovuq va g'oz patlari bilan to'ldiriladi. Ular ham tozalangan, dorilangan bo'lsa-da, yillar o'tishi bilan turli chang va infeksiyalarni o'ziga tortib olgan bo'lishi mumkin.